Mana yangi yil, yangi yil deb uchalaring ham ko'zingni siyjigini oqizdirib o'ldilar. Endi maza qilib aylanlaring, molga o'xshab tarqab ketmalaring. Voy, lekin yaxshi joy ekan. Hey! Ay, eshakka o'xshaganlar. Tur o'rningdan, tur o'rningdan. Qo'ltig'ingni yirtibsan-ku. Bola bo'lmay o'lgur. Yur. Ko'taril! Endi ko'tarilmayapti. Ko'taril! Ko'taril! Rosa chiroyli bezatishibdi o'zi ham. Qaranglar bolalar, muvatta качеля lar bor ekan. Voy, oyi, makkajo'xori olib bering. Voy, sakrama, o'zi pulim qolmagan, oxirgisi yo'lkiramga qoldi bolam. Yegim kelyapti, olib bering. Menga qara, hammani olib tashlarman-da. Qilma bolam, hamma bizga qarayapti. Yur. Olib berasan. Voy, qurib ketguray, bola bo'lmay o'lgur. Qani, yur dedim, yur dedim. Olib Voy, sharmanda. Voy, nima qilyapsan? Hozir militsiyalar kelib olib ketarsan. Voy, archani zo'rlik. Ana uni olaman, she'r aytaman. Archa, archa, jon archa, yaproqlaring ninacha. Voy, bu yoqqa yur, itvachcha. Qo'lingni ber. Endi men bilan yurib birga aylanasanlar. Yana bir qadam mendan uzoq yuradigan bo'lsalaring, urib oyog'ingni sindiraman hammangni. Xola, qo'limni qo'yib yuborasizmi? Voy, mana bolam qani? Tez tez yurlaring, uyga ketamiz. Oyi, nega dadam biz bilan aylangan chiqmadilar? Dadalaring yo'q. Endi bir hafta алкаш o'rtoqlar bilan aroq ichib, bir haftadan keyin uyga keladi. Qani, yurlaring. Voy, qurib ketkurlar. Qayerga yo'q bo'ldi ekan bular? Dadasi bilsa o'ldiradi endi. Voy, qurib ketkurlar. Bu yoqdamidlaring, masalan, qidirib yuribman. Ketdik, uyga ketamiz. Ey kelin, qayerga ketasiz? Bolalar 5 million pul yutqizib qo'ydi. Kim to'laydi uni? 5 million? Aytilmagan qo'shiqlar. Ey, o'chiraman qiz bolaga o'xshab yig'lamasdan. Ey, sen hozir qaysi biring? Man nima edi? Ha, sani kuching ko'payib qoldimi, ha? O'g'limni qorniga tepibsan, ko'ylagini yirtibsan. Ha, qani bu yoqqa kelgin. Jim tur, qimirlamasdan tur. Ursanam. Ur, ha, ur. Voy, Qorniga voy. tep, tizzalab deb qorniga. Voy, ey. Menga qara, kecha she'ring esingdami? Maktabga bormayman. Voy, ha, nima bo'ldi, bolajonim? Menga qarang, muallim opasi, nimaga o'g'limni Feruza bilan o'tkazdirib qo'ydingiz? Voy, nima bo'pti? Yaxshi qiz u, yaxshi o'qiydi. Ey, boshida bitta bor ekan, bitliqi qiz ekan. Sarvinoz bilan o'tkazdiring. O'g'lim o'tirmayman deyapti. Laylak. Tuxum. Voy, menga qara, qaysi biring o'g'lim o'ynatmayapsan, ha? O'zi mani sochimdan tortdi. Manga ham so'kindi. Qaysi biri o'ynatmadi? Ha, bo'ldi, tushunarli. Qani yur. Bu ham o'ynaydi. Qani bo'l, eshak bo'l. Sakra ustidan. Tangrim, Bo'l. tangrim. Bo'pti, oyi. Ey, to'xta bolam, to'xta. Ha. Ustingga manoni kiyib ol. Ya kiydim-u. Yo'q, sovuq bo'ladi. E, bolaga yoz yo'q, qishda qalin kiyinish kerak. Tushundingmi? Ma, ushla. Shapkalaringni ham kiyib olgin. Sovuqni qaragin. Ana. Bo'ldi. Nonni o'zing yegin, tag'in o'rtoqlaringga berib yubormagin, eshitdingmi? Bo'pti, men gapga ketyapman. Yaxshi o'tiringlar. Men ham boraman. Men xotinlar bilan gap yegani ketyapman. Senga nima bor u yerda? Boraman. Ey, san bola ham yomon jonimga tegdingda lekin. A? Voy bolam. Bilmay gapirib qo'yibman.